Angorda. Jarqo'rg'ondan Hasan polvon. Mirzohid, Angor, Jarqo'rg'on, Hasan polvon. 50 000 bir posilkasi bor. Sunnat bolalarni olib kelingizlar, duo beramiz eldan. Davraga marhamat, sunnat bo'ladigan yigitlar, otasi bilan bobolari bilan birga kelsin. Ha, bu yoqqa kel, ikon, bu yoqqa kel. Bular, bu yoq normal olmasa xafa bo'ladi. Bu yoqqa kel. Kel bu yoqqa ikon. Mana shular ikkovi kelajagimiz mana bir soat olishdi. Ikkita 20 kilovatchada rezultat bo'lmagandan keyin, bosa-bos bo'lgandan keyin bularni zotini beramiz. Kelajagimiz shu ikkoviga bir qarsak bo'lsin. Bitta posilka ber. Otangga ber, enangga ber. Ha, olish bir minut to'xtab tursin. Olish bir minut to'xtab tursin. Ikkovi juda yaxshi kurashdi, qarab o'tiribdi. Kurash bir minut boshladi. Keling, qora akalar, bir duo berasizlar, kelinglar. Ha. Fayzulla polvon o'rtaga o'tib keling. Geldimurod polvon keling. Ro'zi keldi, siz ham o'tib keling. Shu yerdagi polvon yigitlarimiz vaqtida juda ham elimiz uchun xizmat qilib, or nomus uchun kurashgan faxriy polvonlarimiz, shularni bir to'ylarida o'zini bir sovg'asi bor ekan. Shuni taqdim qilmoqchi bo'lyapti, kelingizlar davraga. Ashula o'qing. Sharshanba buva, marhamat, davraga keling. Geldimurod aka keling. Sunnat bobolarni, sunnat yigitlarimizni oldida shunday turamiz, bu eldan duo olamiz. Keling buva. Assalomu alaykum. Og'aynilar, Alloh rozi bo'lsin, mana ukamiz sunnat to'y berib, elni oldidan bir duo maqsad, duo olish maqsadida o'tyapti. Alloh taolo bularni Endi в общем farzandlarini umrlarini uzoq, tani jonini sog' aylasin. Rabbil izzat hammani mana shunday to'ylarga yetkazsin. Bir hoji buva duo berasiz, duo berasiz. To'ylarga to'ylarni yopinglar. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Mana bugun Kalinin kolxozida farzandlariga, nevaralarimizga to'y beryapti. Yillardan beri nazarlarda kurash bo'lmagan boshlanishi, shu kurashlardan elimizda hunarmandlar bo'laversin, to'y-to'yga nasib ketaversin, nasib bo'lsin. Niyatlarimiz xolis bo'lsin, nasib bo'lsin, mana kurashlar doim abadiy bo'lsin. Shu farzand nevaralarimizga, chavonaslarga katta to'y polvonlar bo'lsin, nasib bo'lsin. To'y kurashlarda sog'lik, salomatlik bo'lsin. Dunyo tinch turaylik, dunyoni tinch bo'lsin. Doim Kalinin kolxozida to'y bo'lsin. Rahmat to'ydorlarga. Alloh taolo hammamizga mana shunaqa to'ylar qilish nasib qilsin. Parvardigoro yurtimiz tinch, yurtboshimiz omon bo'lsin. Rabbil izzat Alloh taolo haq yo'lingdan, to'g'ri yo'lingdan qochirmagin. Hammamizni xonadonimizga tinchlik, osoyishtalik berib, musofirdagi do'stlarimiz ham Alloh taolo topganlari to'ylarga, yaxshi kunlarga ketishni o'zing nasib qil. Rabbil izzat shu yerdagi o'tirganlarimizni hammasini yaxshi kunlari va to'ylariga borib hammamizga xizmat qilish o'zi nasib qilsin. Rabbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azaban nar. Va sallallohu taala ala xayri xalqi Muhammad va alihi ashabi ajmain bi rahmatika ya. Hammaga to'ylar muborak bo'lsin. Alloh taolo hammamizga nasib qilsin to'ylardan to'nlar kiyish. Muncha bachcha ko'payib ketdi. Nima bola bu? Hozir. Bularni hammasini orqaga bitta qaytarasan. Men buncha odamni olishtira olmayman. Orqaga bir qaytarasan, kattartirib olishtiramiz endi. Chiq, chiq, chiq ey. Давай, ey, yoqqa borasan, bitta bitta jo'natadi. Bor. Men sizlarni aytyapman, давай. Hammang bitta bitta borasan. Oy, yoqqa borasan, jo'natadi deyapman. Bo'ldi, bu yog'ini olib ket. Bu yog'ini olib ket. Kel yoqqa. Isming? Akobir polvon. Shu yerdan местный. Humoyun polvon Qaraqir. Bitta posilka 50 ming puli bor. Amin. Allohu akbar. Hey, o'rtada olish. Kel polvon. Bu yoqdan kel. Isming? Eldor polvon. Angordan. Azizbek polvon Termiz. Bularni ham 50 ming bir posilkasi bor. Amin. Halol kurashasan. Posilkani olaman deganlaring bosgandan keyin kelaverasizlar, mana Ro'ziga Fayzulla polvon zotini beraveradi. Shohjahon polvon Termizdan yozavering. O! Ana. Yozamiz. Shu Shohjahon polvon Termizdan, O'ral polvon Angordan. Ularda ham 50 ming bitta posilkasi bor. Yozing. Shukur. Ha. Mahalliy polvon Shukur polvon. Bobojon Angordan. Bularga ham bir posilka 50 ming. Ha, o'rtada kurash. Sho'rchi. Oybek polvon Sho'rchidan bu yoqqa. Ha? Jonibek polvon sen qayerda? Mahalliy. Ularga bitta yaxshi posilkasi bor, uchinchisi bilan olishyapti, 50 ming puli bor. Ey o'rtada. Olinglar ey, polvon ey. Ruski. Bu ikkoviga Behruz polvon Angordan, Asad polvon Termiz. Ikkoviga 70 ming bitta taqir gilam bor. Amin. Allohu akbar. Ey o'rtadan olishsin. Endi zotlaringni chiqarib qo'yaveramiz, o'zlaringga bo'lib ketaversin. Sal kattartirib. Polvon ko'p. Hammasi bitta-bitta bo'lsa ham olishib ketsin. Quruq ketmasin, hammasini o'tib kelgan uydan. Ochkasi bor, mayli yo'q. Bo'ldi, bo'ldi. Yevara. Hey, zotingni Ilhom bobosining nomidan mehmon keldi. 100 ming so'm. Topganlari to'ylarga, yaxshi kunlarga ketsin. Amin. Allohu akbar. Sardor Angor. Uchinchisi bilan olishyapti, bolang adashmasam. Yana olishsin. Husan polvon Qumqo'rg'on. Bitta posilka 50 ming sizlarniki. Boringlar. Men bir syomkani ko'rayda. Tamay. Aldı polvon. Behruz polvonniki halol. Bu sambo emas, sen kurashda olishyapsan. Sambo bilan kurash farqi bormaysanmi? Ustozing kim seni? Hey, bor, любойga ko'rsat shuni. Ber Behruz zotini. Tavba qildim, yotib yotar bu. Polvon. Angordan Zohid polvon. Polvonlar kelyapsizlarmi, shunday turinglar. Ikki par jo'natib turinglar. Ikkita chiqib ketaveradi, ikkita joyiga kiraveradi. Biz shoshayotganimiz yo'q, bemalol o'tkazyapmiz kurashni. Angordan Zohid polvon, Orzubek polvon boysundan. 40 ming bitta posilkasi bor. Amin. Shahriyor polvon Termizdan. Janjal qilmayapsan, Sobir o'g'limsan? Ha. Musulmon Angor, ikkovini ham 50 ming bitta posilkasi bor, o'rtada kurash. Mahalliy polvonlar. Sardor polvon 4-chisi bilan olishyapti. Ko'z tegmasin, Jo'ra polvonni shogirdi. Mana shu yerdan mana shunday kurashlar bo'lavergandan keyin elimizdan zo'rlar chiqaveradi, xudo xolasa. Seni isming? Husan polvon Qumqo'rg'ondan. Ikkovingga bitta sarka, bitta posilka 50 ming puli bor. Halol ol, shay o'rtada. Ha, to'y bolani Haydar bobosidan mehmon keldi 100 ming so'm. Topganlari to'ylarga, yaxshi kunlarga ketsin. Amin. Allohu akbar. Polvon ko'p jo'natmay tur. Yo'q, yo'q. Bosdingmi? Sen qachon? To'xta. Pastga bosma, indama tursin, pastga bosma. Ha, Aqlli polvon o'g'ilga ham duo qilamiz. Xudo xolasa yelkasi yerga tegmasin, jahon olimpiada chempioni bo'lsin, o'zimiz nevara bo'lamiz. Ikkita g'alaba qil. Amin. Allohu akbar. Isming? Karim polvon. Senlarga nima bor? Bo'ldi endi bo'ldi. Senlarga bir soat mayda bo'lar olishtirib qo'ydi. Yana chovib kelasizlar. Qaranglar, mana o'rtaga bakovullar. Karim polvon Angordan, Ibrohim Termizdan. Ikkovingga 1 ton 50 ming bor. Halol kurashsin, ol. Azizbek polvon Qaraqirdan, Sharaf polvon Bandixondan. Bu ikkoviga 50 ming 1 toni bor. Hey, halollab, ey o'rtada kurash. Isming? Shuhrat polvon chap qo'limda Angordan, Akmal polvon Termizdan. Bularga ham bir posilka 50 ming puli bor. Ey o'rtada olish. Ismlaringni o'qidim, borib yozdiringlar, registratsiya qilinadi. Pulni berayotgan ular, menga ko'p ishim yo'q. Ilhom polvon, mesniy polvonimiz. Zohid polvon. Sen qayerdan? Angordanmisan? Kurash ekonga 50 ming pullarni. Ya yozdir keldi. Yozdirkida, yozdir. Yaxshi. Jelak soldirib. Endi katta archiramiz, ey. Angordan. Ozodbek Angordan. Asad polvon Termizdan. Ikkovingga bitta pakirvan, bitta to'n, 50 ming pullang bor. Ey halollab kurash. Kattaroq, kattaroq jo'nat. Mayda bolalar to'xtat. Polvonjon isming? Jasur polvon qayerdan? Angordan Jasur polvon. Limondan Shahriyor polvon. Ikkoviga ham bitta posilka 50 ming puli bor. Ey o'rtada olish. Ozodbek o'sha mashhur Qashqadaryo elida kurashib Qirpi degan laqab bilan Ahmad akamiz buni poddershka qilib Qirpi nimasiga chiqarib qo'ydi reytingga, buni balelishik rosa ko'p. Rahmat Ahmadjon, senga mana shunaqa shogirdlarni olib bu yoqqa bu yoqqa kurashtiribsan. Ahmad polvonga ham bir qarsak bo'lsan blogerga. Sen isming? Limondan Akobir. Ikkovingga 50 ming bir posilkasi bor. G'ayrat qilib olishasan. Bor, yozdir ikkoving. Bir posilka 50 ming. Og'aylar yana mehmon keldi. Alloh taolo Mana to'y bolalarni bolli bobosidan 200 ming mehmon keldi, topganlari to'ylarga, yaxshi kunlarga berursin. Amin. Allohu akbar. Ha? Ha? Chiqqan bo'lsang, zotingda bor, yozdirgan bo'lsang. Og'ayinlar shu qo'rqmasdan to'ylarni, kurashlarni qilaverish kerak. U 20 ta tuyasi bor, 10 ta moshini bor, kerak emas. Ozgina pul, chiroyligina kurash o'tib ketaveradi, xudo xolasa. Qo'rqmay kurash qilaveringlar. Bir xillar qo'rqyapti, paloncha tuyasi bor, kerak emas tuya. Kerak bo'lsa katta polvonlarni 500 mingga olishtiraman. Qo'rqmangizlar og'ayinlar. Katta to'ylarni kichkina to'yga ta'sir qilmaslik kerak. Kichkina to'yni ham o'tkazib ketaveramiz, xudo xolasa. Mana bu ham katta to'y inshaalloh. Ozgina qoldi. Qara, o'zing ham tushunasan sen ha. Men qara to'xtaykom. Ey o'rtaga olish. Hamma ko'rsin senlarni. Burchakka qochasan. Og'aylar yana mehmon keldi. Muhammad bobosidan, to'ybollarni bobosidan 100 ming mehmon keldi. Topganlari yaxshi kunlarga, to'ylarga buyursin. Amin. Allohu akbar. Rahmat, mana shu mehmon keldi qo'yayotganlarni xonadonida Alloh fayz barakot berib, nasib bo'lsa o'zlari ham chiroyli mana shunaqa kurashlarga yurishni Alloh o'zi nasib qilsin. Ikkita yosh bacha ko'p bilan olmish. Kattaroq bolalarni jo'nat, kattaroq bolalarni. Student bolalarni jo'nat, talabalarni jo'nat endi. Bo'ldi maktab o'quvchilarniki. Programmasi yopildi. 2 soatdan beri mana yosh bolalar olishyapti. Ko'tarib olishtiramiz endi. Bozorga isming Sultonbek. Qayerdan? Jarqo'rg'ondan Sultonbek. Doston shu yerdan. Jo'ra polvonni shogirdi bilan Bozor polvonni shogirdi olishyapti. Bir pasilka 50 ming. Borib yozdir. Kel bu yoqqa, bu yoqqa. Isming? Dilshod polvon. Mahalliy polvon. Qayerdan? Boysundan Doniyor polvon. Bu ikkoviga bir ton, bir pasilka 50 ming. Ey yoqda ko'rish. Og'aylar mana shu yigitga bir qarsak bo'lsin, mana Jo'ra polvonni shogirdi 5 ta bosdi. Bir sarka, bir pasilka 100 ming pulni bering. Mana shu mana bir sarka 100 ming pulni bering. Mana bir sarka, bir sarka 50 ming bo'lsa. Mana. Isming? Shukur polvon, mahalliy polvon. Bobojon Angordan ko'z tegmasin, mana shu mahalladan ham qarang qancha yoshlar olishyapti. Xudo xolasa davomchi bo'lsin, katta polvon bo'lsin shu yigitlar. 4-chisi bilan kurashyapti. Bitta pasilka 50 ming. Ey o'rtada kurashdan bor yozdir. Yozdir, ey Shukur. Bor yozdir. O'ral polvon, mahalliy polvon. Muzrabotdan Jo'rabek polvon. Bitta gilam bor. Amin, ustiga 50 ming puli bor. Bor yozdir. Bir. O'rtoqlar. Xudoyor bobodan ham mehmon keldi. Sunnat yigitlarimizni bobolaridan Alloh rozi bo'lsin. Shod bo'lyapti Xudoyor boboga. Topganlari to'ylarga yaxshi kunlar kelsin. Amin. Allohu akbar. To'y bolani bobo Sulton Muroddan 200 ming. Topganlari to'ylarga yaxshi kunlarga buyursin. Amin. Allohu akbar. Kassaga beraymi? Bor deyapman men senga. Mana Chori bobosidan ham mehmon keldi. 200 ming mehmon keldi. Topganlari to'ylarga yaxshi kunlar kelsin. Amin. Allohu akbar. Ular mana Mahalliy polvonlar kurashyapti. Yo'q, bittasi. Sen shu yerda mahalladan isming? Dilshod polvon mahalladan ekan. Toyir polvon Boysundan. Ikkoviga bir sarkasi bor. Amin. Allohu akbar. Ko'r. Mehmon keldi Sardor bobosining nomidan ham mana 100 ming so'm topganlari yaxshi kunlarga to'ylarga ketsin. Amin. Allohu akbar. Nimaga bu yana yosh bolalarni jo'natyapsizlar, ey? Senki. Bo'ldi. Yosh bolalarni jo'natmanglar bu yoqqa. To'ydorlarni mana sunnat bolani Murod bobosining nomidan ham 100 ming so'm topganlari yaxshi kunlarga to'ylarga ketsin. Amin. Murod polvon bosdi. Bosdimi? Sunnat bolalarni davlat bobosining nomidan bir qoli gilam 200 ming mehmon keldi. Topganlari yaxshi kunlarga to'ylarga yetkazsin. Siz ham har doim mana shuni boshingiz to'ydan chiqmasin. Amin. Behruz polvon otasi Quvonch polvon 100 ming so'm mehmon keldi. Topganlar to'ylarga ketsin. Amin. Endi mana bu bachalarni bor-ku. Nima bu yoqqa jo'natib o'tiribsizlar, ey? Давай. Вперед. Ey, yoqqa bor. Endi kattartirib boshlaymiz. Alpamish polvon, ey, yoqqa boring, boshlaydi. Boringlar. Kattartiramiz endi. Давай. Kurashni kattartiramiz. Hamma narsani vaqti soati bor. Isming? Ha? Uzundan Furqat polvon. Qo'shmandan Akbar polvon. Ikkovini 150 ming bitta pakrivol bor. Oling, bor yozdir. Yozdir bor. Ko'taramiz endi, stavkani ham ko'taramiz, katta polvonlarni ham chaqiringlar. Bo'ldi mayda bolalar. Endi qolganlar bor zalda bepul turib qilsin. Isming? Shohrux polvon. Qayerdan sen? Mahalliy. Isming? Vaqti keldi. Ikkovingga ham 50 ming puldan bor. Boringlar, yana yozdiringlar. Bor yozdir. Bo'ldi, boshqa odam jo'natma menga. Isming? Jo'shqin polvon, Angordan. Lazizbek Qaraqirdan. Ikkovingga 100 ming bor. Amin. Ey o'rtada olish. Borib yozdir. To'y bolani Rustam bobosidan mana 200 ming mehmon keldi. Yaxshi kunlarga to'ylarga buyursin. Amin. Polvon keldi. Og'aylar bilan endi kattartiramiz. Ro'ziboy polvon, mahalliy polvon. Sho'rchidan Ozod polvon. Bu ikkalasiga bir gilam 300 ming puli bor. Amin. Halol kurashasan. Ey yoqqa borib yozdir. Ro'zimurod bobosidan to'y bo'lardi. 100 ming so'm mehmon keldi. To'ylarga topgan kunlari yaxshi kunlarga buyursin. Hammani mana shunday to'ylarga yetkazsin. Amin. Alloh. Yo'q, men dunyoda deb Endi sal to'xtatib turamiz. Bu odam ko'payib ketdi, davramiz sal mayda-ku, ko'ryapsizlar. Hozir duo qilmay turamiz. Sizlar o'tirib turinglar, hozir duo beramiz. Boshqa odam jo'natma, men o'zim aytaman. Alpomish polvon o'tib boring, Jarqo'rg'on Alpomish polvon tirlasin sizni ham, para topsin. Endi hozir davraga men katta polvonlarni keyinroq bir-bir chaqiraman. Fayzulla polvondan mehmon keldi. 300 ming. Topganlari yaxshi kunlarga, to'ylarga ketsin. Fayzulla bobosining nomidan. Polvon bobosining. Panji bobosidan mana sunnat bolalarni Panji bobosidan ham 200 ming mehmon keldi. Topganlari yaxshi kunlarga, to'ylarga ketsin. Amin. Allohu akbar. Alloh rozi bo'lsin mehmon keldi qo'yayotgan yigitlarimizdan. Og'ayni Akayev Jumageldi bobosidan ham 200 ming. Topganlari yaxshi kunlarga, to'ylarga buyursin. Amin. Allohu akbar. Turkman og'aynilar bosyapti, mehmon keldi. Gap yo'q. Qo'yib yubordim, ikki tizzasi yerga tegib qo'yib yubordim. Chap qo'limda. O'zi javob berasiz. Rajabboy Termizdan, Qiziriqdan Jahongir polvon. 60 ming pullaring bor. Amin. Anaga yozdir. Bor yozdir. Ibrohim Angordan, Endi qo'yib yubormalar. Limondan Shahriyor. Ikkoving ham 60 ming pullaring bor. Bor yozdir. Qaytay. Qaytay. Otabek polvon, Otabek bobosining nomidan sunnat bo'lgan yigitlarimizni mehmon keldi, kelyapti mana. 300 ming so'm. Alloh taolo yaxshi kunlarga, to'ylariga qaytarsin. Amin. Allohu akbar. Yozinglar, mehmon keldilarni yozib qo'yinglar. Tog'alardan mana Safar polvon tog'asidan ham mehmon keldi. 100 ming so'm topganlari yaxshi kunlarga, to'ylarga yursin. Barakali pul, avlodi polvon bo'lgan bular. Polvon sen yerda bosding, qarab turibman, qayta kurash. Men ustingga qarab turibman. G'iyos polvon mahalladan, Limondan Shahriyor 60 ming. Bor, yozdir. Bor. Qo'yib ol. Og'aylar mana shu ikkovi yoshlarimiz yaxshi kurashadigan bolalari. Isming Rajabboy. Jahongir qizig'i, sen Rajab Termizdan, ha? Boya 60 ming qo'ygandim, 60 mingni bekor. Bitta taqir gilam bor, 100 ming so'm puli bor. Borib yozdiringlar, man 60 ta o'chirib tashlayman. To'y bolani Ozod bobosining nomidan 200 ming so'm mehmon keldi. Topganlar to'ylarga yaxshi kunlar kelsin. Amin. Allohu akbar. Abror polvon Sho'rchidan, o'ng qo'limdagi, chap qo'limdagi Angordan Bekzod polvon. Seniki bo'ldi halol. Ikkovi ham 100 ming so'm puli bor. Mana yerda yozdir bor. Bor yozdir. Men ismlaringni o'qiganimdan keyin borib registratsiya qilinglar. Sen zotingni ol. Kattartirib jo'nat. Kattartirib. Ikki par jo'nat kattartirib. Bobur. Kattartirib jo'nat. Kurashimiz chiroyli bo'lyaptimi, og'aynilar? To'ydorlarga bir qarsak bo'lsin. Og'aynilar, mana bolalarga kim qaragan? Bu yerda to'xtalish bo'lyapti. Mana qarang, to'xtalish bo'lyapti. Ko'rib turibman, bu yigit uzundan kelgan, yaxshi niyat qilib kurashaman deb. G'irrom bo'lmaslik kerak, og'aynilar. Ikkovniki bekor. Ustiga 50 ming puli bor. Olishasan qayta. Uzundan kelgan bola ko'rsatib o'tirib, bakavul bo'l, buni qarang, meni bosgan yo'q, bo'lib deb ketyapti. Unday bo'lmaslik kerak, og'aynilar. Halol haromni Xudodan qo'rqib, to'g'risini aytish kerak. Otamni o'g'li bo'lsa ham. Parvin polvon Darbanddan. Limondan Akmal. Bu ikkoviga ham 100 ming puli bor. Bor yozdir. Bakovullar bo'ldi dedimi? Polvon oring bo'lsa chiqib ket. Polvon bo'ldi. Ustiga turib bari. Nima qilsa meni qarindoshim emas u. Haydab yerdan ham menga eshagingni. Nimaga bu barda qilyapsan? Bo'ldi, mayda bolalar to'xtat. Chaqir ol.